Assalomu alaykum. Viloyatimizda sodir bo'lgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Xorazm 24 axborot dasturi. Studiyada Azizbek Nurmamatov. O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligining Xorazm viloyatidagi shahar va tuman bo'limlarida sohani rivojlantirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar asosida ish olib borilmoqda. Bunga misol tariqasida profilaktika tadbirlari, eksport investitsiya loyihalari, GCR Plus tizimi doirasida hamda metrologik xizmatlar ko'rsatishdagi islohotlarni keltirish mumkin. Dasturimizning dastlabki lavhasi shu haqda. Xorazm viloyatida 178 ta mahalla eksportyor korxona faoliyat yuritadi. Ular tomonidan joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida 265,2 million AQSh dollari miqdorida 619 turdagi mahsulotlar eksport qilingan. Hududdagi 9 ta mahalla eksportyor korxonalar tomonidan 27,8 million AQSh dollari miqdorida 5 turdagi mahsulotlar GSP Plus tizimi doirasida Yevropa ittifoqining 4 ta davlatiga Chexiya, Polsha, Litva, Italiyaga eksport qilingan. Ushbu tizim doirasida 51 ta korxona 98,1 million AQSh dollari miqdorida 14 turdagi to'qimachilik va meva sabzavot mahsulotlarini Yevropaning boshqa 3 ta davlatiga eksport amalga oshirgan. Joriy yilda hududdagi 44 ta ishlab chiqaruvchi va mahalliy eksportyor korxonalarida xalqaro standartlarni joriy etish belgilangan. Bu borada ularga yordam berish maqsadida filial tomonidan malakali xodimlar biriktirilgan. Ular tarmoq jadvaliga kiritilgan korxonalarga xalqaro standartlarni joriy etish va sertifikatlashtirish bo'yicha amaliy yordam va konsultativ xizmatlar ko'rsatadilar. Bugungi kunga qadar viloyatdagi 38 ta korxonaga xalqaro standartlar asosida menejment tizimlari joriy etilib, sertifikatlashtirilgan. Tekstil finans Xorazm masalchilikning jamiyati Ustex kompaniyasiga qarashli fabrikalardan hisoblanadi. O'z faoliyatini 2012 yilda boshlagan bo'lib, o'sha paytda 314 ta ishchi xizmatchi bilan faoliyat boshlagan bo'lsak, hozir kunga kelib har yilda qilinayotgan investitsiyalar, investitsion loyihalar natijasida ishchi xizmatchilarimiz soni qariyb 4 mingga yaqinlashdi. Tekstil finans Xorazm asosan ip ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanadi. Dunyoning 10 dan ortiq mamlakatlariga eksport bilan shug'ullanamiz. Mana bugun biz qo'lga kiritgan ISO 9001:2015 sertifikatimiz bu bizga kelajakda eksport geografiyamizni kengaytirishga va mahsulotimiz sifatini garantiyalashga katta yordam beradi va bu nimaga olib keladi? Yana qo'shimcha loyihalar qilish, ishchi o'rinlarni kengaytirish, eksportni rivojlantirish orqali jamiyatimiz iqtisodiyotiga katta hissa qo'shamiz deb umid qilaman. Xullas, amalga oshirilayotgan ishlar tadbirkorlarga qulaylik yaratish va eksportyor korxonalarga soha yo'nalishlarda konsultativ xizmatlar ko'rsatishda muhim ahamiyatga ega bo'lyapti.